Assalomu alaykum hammaga, qadrli kanalimizni kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, navbatdagi zakazlarimizni tayyorladik. 3 dona eshik, 2 dona rom o'zimizni buloq oshini Shah yulduziga qilib berdik. Hop, oynalari ko'rinmaydigan gulli oyna bo'lgan. Zamoylarni magnit Sorakelit brendini magnitli mexanizmlardan qo'yib berganmiz, xudo xohlasa. Hop, bularimiz razmerlari, hop, 1.25 ga 2.30 shunaqa razmerda bo'lgan. Akamiz o'zi shu stilda xohladi, shu stilda qilib, chiroyli qilib qilib berdik. Bittasi глухой. Сплошной глухой bo'lgan. Hop, romlari razmericha katta ekan. Shunaqa stilda qilib, chiroyli qilib romlarni qilib berdik. Telefonlarimiz 99 433 14 23, bemalol telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, to'liq ma'lumotlarni telefon qilsanglar, to'liq ma'lumot beramiz. Hop, Instagramlarimiz bor, obuna bo'lib qo'yasizlar. Kadr deb Instagram ishlatsanglar chiqadi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga like bosib qo'yasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.